Assalomu alaykum. Hudud informatsion dasturining soat 12:00 dagi soni efirda. Studiyada hamkasbim Jamshid Hojakbarov va men Shahnoza To'laganova. Assalomu alaykum. Ayni dam kunning ayrim muhim yangiliklari haqida Hudud Digest'da tanishing. Prezident Shavkat Mirziyoyev investitsiya jalb qilish va o'zlashtirishda suskachlikka yo'l qo'ygani uchun Suv xo'jaligi vaziri o'rinbosari, Transport vaziri o'rinbosari, Suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati raisi, O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati raisi va Avtoyo'l raisini lavozimidan ozod etish bo'yicha hamda 10 ta tuman va 2 ta shahar hokimini ishdan olish bo'yicha topshiriq berdi. 11-iyul soat 21:00 holatiga ko'ra bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga 419429 nafar abituriyent onlayn ro'yxatdan o'tdi. Shundan 208562 nafari avvalgi yil bitiruvchilari, 210867 nafari joriy yilgi bitiruvchilar hisoblanadi. Yaponiyada bo'lib o'tgan 64-chi xalqaro matematika olimpiadasida o'zbekistonlik o'quvchilar 3 ta bronza medalini qo'lga kiritdi. Ularga 66 million so'mdan pul mukofotlari beriladi. Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish sohasida huquqbuzarliklarni sodir etganlarni ma'muriy javobgarlikka tortish bo'yicha Milliy gvardiya va ichki ishlar organlariga vakolatlar berish nazarda tutilgan qonun prezident tomonidan imzolandi. Mirobod tumanida yangi qurilayotgan 14 qavatli binoda yong'in sodir bo'ldi. 4 ta yong'in qutqaruv ekipaji va 2 ta avtonarvon voqea joyiga yetib borib, yong'in o'rab olinib o'chirilgan. Hodisa oqibatida tan jarohati olgan va halok bo'lganlar to'g'risida ma'lumot kelib tushmagan. Bugun Markaziy Osiyo xalqaro institutida davra suhbati bo'lib o'tdi. Unda prezident saylovida qatnashgan xalqaro kuzatuvchilar hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Davra suhbatida Markaziy Osiyo mamlakatlari o'rtasidagi hamkorlik istiqbollari muhokama qilindi. Shuningdek, kun tartibidagi dolzarb masalalar yuzasidan fikr almashildi. Tadbir tafsilotlari bilan muxbirimiz Konferensiya Markaziy Osiyo xalqaro instituti tomonidan tashkil etildi. Ma'ruzalar davomida ekspertlar tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi yakunlari, Markaziy Osiyo mamlakatlari o'rtasidagi hamkorlik istiqbollari va kun tartibidagi dolzarb masalalar yuzasidan fikr almashildi va aniq takliflar ishlab chiqish masalalari muhokama qilindi. Avvalambor shu iqlim o'zgarishi. Iqlim o'zgarishi bu hozir butun bir dolzarb masalaga aylanyapti. Buni hamma region, ya'ni mintaqamizdagi davlatlar bilyapti, tushunyapti, hammamiz o'zimizdan strategiyamiz bor, hujjatlar ishlab chiqarilyapti. Shu masala bo'yicha birlashish va shu birga yondashish, shu iqlim bo'yicha ishlash bo'yicha hozir bir ekspertlar darajasida bir kelishuvlar chiqarilyapti, ishlab chiqarilyapti. Tadbirda ta'kidlanishicha mintaqa davlatlarining birgalikdagi sa'y harakatlari O'zbekistonning taraqqiyot, farovonlik va umuman Markaziy Osiyo xalqlari hayotini yaxshilash yo'lini ochib bergan yangi tashqi siyosat tufayli amalga oshirilmoqda. Xususan Markaziy Osiyoning jahon miqyosidagi mavqei mustahkamlanib, siyosiy barqarorlik uchun qulay muhit yaratilmoqda, deydi ekspertlar. O'zbekiston jahon miqyosidagi mavqeini mustahkamlab, siyosiy barqarorlik uchun qulay muhit yaratmoqda. Muddatidan oldin prezident saylovlari O'zbekiston siyosatini modernizatsiya qilish uchun muhim o'rin egalladi va shu bilan birga bu jarayon katta ahamiyatga ham ega. Siyosiy transformatsiya bu juda qiyin jarayon. Bu haqda ko'plab siyosatshunoslar gapirgan va bu jarayon ko'plab to'qnashuvlarga olib keladi. Lekin O'zbekistonda bu jarayon juda tinch va sokin tarzda o'tmoqda. Bu ham bo'lsa O'zbekistonni to'g'ri siyosiy yo'ldan ketayotganidan darak. Aytish o'rinliki, o'tgan 6 yil ichida Markaziy Osiyo mamlakatlari yangi iqtisodiy muhitni yaxshilashga muvofiq bo'ldi. Buning natijasida sarmoyaviy hamkorlik faollashdi. Savdo, sanoat, energetika, transport, qishloq xo'jaligi sohalarida muhim qadamlar tashlandi. O'rolbek Hamidullayev, Sherzod Komilov, Hudud informatsion dasturi uchun. Yurtimizda tashabbuskor har sohada ilg'or, intellektual qobiliyatli, jismonan sog'lom, fan va sport yo'nalishlarida yuksak natijalar ko'rsatgan yoshlarimiz davlat mukofotlari bilan taqdirlanib kelinmoqda. Ana shunday yoshlar qatorida bugunda Milliy gvardiya saflarida harbiy xizmatni o'tab kelayotgan og'ir atletika bo'yicha jahon chempioni Doston Yoqubov ham bor. Uning sportda erishayotgan yutuqlari yoshlarga o'rnak bo'layotganligi inobatga olinib, unga Yoshlar kuni arafasida Mart o'g'lon davlat mukofoti topshirildi. Mani farzandim 11 yoshida mana shu sport sohasini tanladi.
ustozlarini oldi da, onasini oldi da, yurtini oldi da, yuzi yorug' bo'ldi. Mani farzandim hamma davlatlarga bordi. O'z kuchim bilan, o'z aqlim bilan ish yuritadi. Musobaqalarga harakat qilyapti. Birinchi o'rinlarni olib, 24 katta olimpiadaga Xudoyim yo'lini ochib qilsin farzandimman. Albatta, mashaqqatli mehnat, muntazam olib borilgan mashg'ulotlarning natijasida Doston Yoqubov 2021-yilda o'tkazilgan jahon chempionatida 2 yillik tanaffusdan so'ng 67 kg vazn toifasida tengsiz polvon ekanligini isbotladi. Shundan so'ng 2023-yilda Qatar davlatining poytaxti Doha shahrida 3 bora shohsupaning eng yuqorisiga ko'tarilib, 3 ta oltin medalni qabul qilib oldi. Bu degani davlatimiz madhiyasi 3 bora yangrab, 3 marta bayrog'imiz Doha sport maydonlarida ko'tarildi. Hozirda biz O'zbekiston og'ir atletika terma jamoasi Gruziya davlatining Bakuryani shahrida o'quv mashg'ulotlar yig'inini olib bormoqdamiz. Terma jamoamiz bu yerda asosiy tarkibni jalb qilganmiz. Terma jamoamiz sportchilari ichida o'sha O'zbekiston Milliy gvardiyasi xodimi, jahon chempioni hamda Osiyo chempioni Doston Yoqubov ham mashg'ulotlar olib bormoqda. O'ylaymanki, Doston Yoqubov oldimizda bo'ladigan jahon chempionatida ham o'zini yaxshi tomonlama ko'rsatib, Xudo xolasa yurtimizga oltin medallar bilan qaytishiga ishonaman. Bugunda polvonimiz og'ir atletika terma jamoasi bilan birga oldindagi katta xalqaro musobaqalarga tayyorgarlik ko'rish uchun Gruziya davlatida o'quv yig'ini mashg'ulotlarini olib bormoqda. Men Doston Yoqubov, Milliy gvardiya guruh komandiriman. Yaqinda hurmatli prezidentimiz tomonidan Mard o'g'lon davlat mukofoti bilan taqdirlandim. Bu menga kuch, g'ayrat, motivatsiya beradi. Hozirda men Gruziya davlatida o'quv yig'in mashg'ulotlarini olib bormoqdaman. Jahon Osiyo o'yinlari va Olimpiada o'yinlarida ham vatanimizni bayrog'ini yuqoriga ko'tarishga, oltin medallarni olishga va'da beraman. Sportchimizga Parij 2024 olimpiadasida va kelgusi faoliyatlarida bundan ham ulkan yutuqlarni qo'lga kiritishini tilab qolamiz. Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqa sharhi bilan tanishing. Sog'lom avlod uchun fondi tomonidan 2022-2023 o'quv yilida bolalarning yozgi ta'til vaqtida dam olishlarini mazmunli tashkil etish maqsadida alohida chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan. Unda ko'p bolali va kam ta'minlangan oilalar farzandlari, mehribonlik uylari, maxsus maktab-internatlari tarbiyalanuvchilari hamda nogironligi bo'lgan bolalarni qo'llab-quvvatlash maqsad qilingan. Hozirda ushbu markazda futbol, voleybol, basketbol, tennis maydonlari, bolalar uchun oshxona, yotoqxona, yuvinish hamda kiyim almashtirish xonalari mavjud bo'lib, barcha sharoitlar yaratilgan. Guvohi bo'lganingizdek, kunduzgi sog'lomlashtirish markazida 40 nafar bola bir mavsum mobaynida jalb etilgan va ularga turli yordamlar ko'rsatilmoqda, deydi mutaxassis. Bolajonlarimizning yozgi ta'til kunlari munosabati bilan Sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya fondini tibbiy ijtimoiy markazida sog'lomlashtirish oromgohini ochilish marosimiga to'planganmiz. Rejaga asosan mana 2 hafta davomida mana shu bolajonlar mana hozir tibbiy ko'rikdan to'liq o'tkazilib, bolalarni tibbiy ko'rik natijasi bo'yicha zaruriy dori vositalari, vitaminlar va boshqa turdagi zarur bo'lgan preparatlar bilan shu yerda ta'minlanadi va shu 2 hafta davomida mana shu yerda dam olishi tashkillashtiriladi. Aytib o'tish o'rinliki, bolalar kunduzgi sog'lomlashtirish markazida temir va ayollar daftarida turuvchi Yunusobod, Shayxontohur, Olmazor tumanlari hududida istiqomat qiluvchi ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandlaridan iborat ro'yxat shakllantirilgan va ushbu markazga jalb etilgan. O'rolbek Hamidullayev, Sherzod Komilov, Hudud informatsion dasturi uchun. Bir piyola choy bahonasida o'rtadagi kelishilgan summani olish uchun Termiz shahridagi restoranlarning birida uchrashuv belgilagan yigitning rejalari amalga oshmay qoldi. Gap shundaki, Surxondaryo viloyatidagi oliy ta'lim muassasalarining birida tahsil oluvchi 26 yoshli yigit boshqa bir fuqaroning ishonchiga kirib, go'yoki yuqori lavozim ishlovchi tanishlari yordamida unga sifr, ya'ni umum Yevropa darajasida chet tillarini bilish sertifikatini olib berish evaziga 2400 AQSh dollarini talab qiladi va ushbu pullarni firibgarlik yo'li bilan olayotgan vaqtida Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Surxondaryo viloyati boshqarmasi, Davlat xavfsizlik xizmati hamda Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda Termiz shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan ayni paytda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.
Kunduzgi dasturimizdan o'rin olgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting, kechki dasturlarimizga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.